Bugun Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi doirasida o'tkaziladigan tanlov va musobaqalari yuzasidan matbuot anjumani tashkil etildi. Yig'ilishda Yoshlar siyosati va sport vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi, Maktab va maktabgacha ta'lim vazirligi, Zakovat intellektual klubi, nodavlat notijorat tashkiloti, O'zbekiston quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi, nodavlat notijorat tashkiloti, mahallalarda va maktablarda 5 tashabbus olimpiadasi loyihalarini tashkil etish va o'tkazishga mas'ullar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. 2022-yildan boshlab 5 tashabbus doirasida ommaviy musobaqalar, tanlovlar barcha mahalla yoshlarini qamrab olib tashkil etilishi tizimi an'anasi yo'lga qo'yilgan. Tadbirda mas'ullarning ta'kidlashicha, yoshlarning bo'sh vaqti yetakchining ish vaqti tamoyili asosida mahalladagi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va yoshlarni madaniyat, san'at, sport, kitobxonlik, axborot texnologiyalari, intellektual o'yin yo'nalishlari bo'yicha iqtidorlarini kashf etish hamda qo'llab-quvvatlash maqsadida 2023-yil 2-chi mavsum doirasida mahalla yoshlari uchun 6 loyiha 5 bosqichda mahalla, sektor, tuman, hudud, respublika hamda maktab o'quvchilari o'rtasida ilk bor 5 tashabbus olimpiadasi doirasida 9 loyiha 3 bosqichda maktab, tuman, hududiy bosqichlarida o'tkazilgan. Endi men savolimni rag'batlantirish haqida, mana shu sizlar g'oliblarni rag'batlantirayotgan juda yaxshi va lekin xalqaro hamkorlar bilan birgalikda hamkorlik qilib yoki g'oliblarni o'sha g'oliblarni xorijda o'qishlarini davom ettirishlari yoki bo'lmasa xorijga aytaylik haftalik safarlarga borishlari uchun shunaqangi bir loyihalar yo'lga qo'yilganmi? Ishi tashabbus olimpiadasining barcha bosqichlarida rag'batlantirish jarayonida homiylar yordamiga murojaat qilinadi. Sababi 5 tashabbus olimpiadasini mahalla, sektor va tuman bosqichlari joylardagi yoshlar daftar jamg'armalari hamda demakki homiylar xalqaro tashkilotlar, tadbirkorlarni yordamlari asosida rag'batlantirilish belgilangan. Endi 5 tashabbus paralimpiadasini o'tkazganimizda 1-2 mavsumda o'tgan yillari mana 30 ming, 35 ming yoshlar ishtirok etishdi. Bu jarayonda va bu yilgi tayyorgarlik jarayonimizda ham albatta xalqaro tashkilotlar, hamkorlarimiz, homiylarimiz, katta-katta tadbirkorlar bizga xayrixoh doim mana bizni shaxmatchilarimizni qo'llab-quvvatlab kelyaptilar. Bizni xorijiy tillarni yoshlar o'rtasida ommalashtirishga qaratilgan loyihalarimizni xususan tijorat banklari ham qo'llab-quvvatlab kelyapti. Bu yo'nalishda ham biz hamkorlik amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Ya'ni bu ishlar tizimli, tartibli davom etib kelmoqda. Rahmat so'raymiz. Matbuot anjumani yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari savollariga mutasaddilar tomonidan javob qaytarildi.